Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Surxon o'z safiga yangi futbolchini qo'shib oldi. Klub vitse-prezidenti Jahongir Usmonov ma'lumotiga ko'ra, Manuel Martinez endi Surxon safida harakat qiladi. Ma'lumot uchun Martinez 1992-yil 25-martda tug'ilgan. Futbolchi bungacha Ispaniyaning turli klublarida harakat qilgan. Shu jumladan Girona hamda Murcia jamoalarida ham faoliyat yuritgan. Martinezning so'nggi klubi Atletico Barrales bo'lgan. 30 yoshlik hujumchi o'tgan mavsum chempionatda 36 ta o'yin o'tkazib, 7 ta gol urgan va 1 ta golga assistentlik qilgan. Ispaniya kubogida esa 3 ta o'yinda 3 ta to'p kiritgan. U markaziy hujum chizig'ida to'p tepadi. Surxon klubining bu transferi qanchalik to'g'ri? Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.